shukrlar qilmadim boriga. Doim olg'a intilaverdim. Quloq ham solmadim onam zoriga. Men dunyoga qul bo'lgan edim. Boylikni xohlardim. Boyib ketishni unutib, otam qabrin ziyoratini ustasi edim. Mushkul yetishni unutib, dinimni, diyonatimni. Oqibatda asablar charchab, hayot yo'llarida to'yilib ketdim. O'zimcha eng ulkan cho'qqini ko'zlab, yolg'izlik degan bir makonga yetdim. Meni sevganlarning qadrini bilmay, men sevganni qadrladim men, sevmaganga bitta gul tutmay, kimlargadir bog' yaratdim men. Oqibatda yuragim charchab, hissiz hayvon tusiga kirdim. Bir tomchidek mehrga chanqab, qadrdonlar qadrini bildim. Do'stlar ham ketdilar birma-bir, ketdilar hammasi yiroqlab, yolg'izlik qoldi qalin do'st bo'lib, qon yurakni battar qiynoqlab. Yiroqlab ketyapman o'zimdan, farishtalar ketmish ko'zimdan, tongdan to tungacha nasihat bermay, bir ma'no chiqmaydi so'zimdan. Masxaraboz qilaman ermak, kulaman yurakka, tibanlik yotar, aytgan gaplarimni hammasi ertak, menga qayerdandir burilish kerak. Hayotdan to'ymadim, lek hayot to'ygan. Eh, bu yetim boshim ne kunni ko'rgan. Baxtu omad menga qovog'in uyib, baxtsizlik ustimdan kulgani kulgan. Tugamoqda hammasi asta, sabr, umid, hattoki maqsad. Tanam sog'lomu, lekin dil xasta, tirikmanu, go'yoki jasad. Dardlarim bir talay mana ko'ringlar, o'lsam men uchun tutmangiz motam, iltimos qabrimga yozib qo'yinglar. Dunyodagi eng baxtsiz odam.